Hozir biz Novosibir shahrida joylashgan yirik asfalt zavodlardan biriga kelib, asfalt yuklayapmiz. Bu yerdan yükünü alıp 250 km uzaklıkta borishimiz kerak. Mirolim ukamiz mana xonalarda tozalash bilan ovora. Endi bizning xonamiz bu, bizning ofisimiz. Na Mirolim? Bizning uyimiz. Mirolim hozir o'zini yaqindan tanishtiradi. Mirolim, yoshing nechida aka? Men Samarqand viloyati Pastdarxon tumani Temurxo'ja qishlog'idanman. Pastdarxon tuman Temurxo'ja qishlog'idan? 1993-yilman. 93-yil. Qiyin emasmikan texnika haydash? Degas haydash? O'ziga yarasha qiyinchiligi bor hamma. Oson ish qayda bor? Hamma narsa o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Signali pastroq ekan ozgina. Bu tomonga eshitilayotgan. Mashinaning skorostlari haqida bir tanishtirib olgin endi mexanizmlari. Ekranidagi ko'rsatmalar, tablolar haqida tanishtirgin. Bunisi tagometr. Bunisi spidometr. Suv datchigi. Suv datchigi. Yoqilg'i baki datchigi. Kompressorimiz. Kompressorimiz, ha. Ikkinchisi presiptingi. Bu yerdagi knopkalarni tanishtirib o'tasanmi? Bu yerdagi knopkalarimiz faralar, bu ikki zadni farami. Old faralar, tumankalar. Bu tomonda avariya. Skors qayerda skorisi? Skors mana bu yerda. Ko'rinmaydi, rolga o'tdi. Skors. Zadniga bunis. R zadni, ha? Mana bu rushnayimiz. Qotarimizimiz. Bunda pechkalar konditsioner. Pechkamiz klimat kontrol ekan, demak 18 gradusga qo'ydikmi, demak 18 gradusda o'zi hisobini olib sovutadi. Minus qilsak pasayadi. Plus qilsak ko'tariladi. Yuklab bo'ldik. Mirolim ukamiz. Hozirdamiz sekin taroziga chiqadi endi u. Amir olib charchamayapsanmi? Hadi yaxshi. Hayda Amir olib. Ketdik. Az mashinamizni palatka bilan yopib olishimiz kerak yukini. Asfalt uzoqqa ketadi. Kamroq shamol urish kerak asfaltimizga. Mirolim, bo'la qol, olib ber uka. O'zimizni palatkamizni yechib olib qo'ygan edik. Hozir garajga borib palatkamizni taqib, keyin asfalt olib oladigan bo'lsak, kech qolib ketamiz ekan, buni срочно borishimiz kerak edi. Shuning uchun bu yerda biz zapaska palatkamizdan foydalandik, kalta lekin bo'ladi. Bo'ldi-ya? Qani, ketdik yuriga. Ehtiyot bo'lib mashinani chi? Aynalardan bir-bir artib olgin.
Yon başını artken yetedi, aldığını yuvaramız. Bırak olayını, kettik. Neçin sıkırsın sen? Birden kız var, nasıl rekat vereme? Ağır otken yine olayı bul. Reymen de kadar var. Parada yok değil mi? Bu yerde yengil maşını otun satı yaptı. Yanında gel. Mineral turpoqlar. Mana yana o'tin sotib. Biz Murolim ukamiz asfalt hozir olib ketyapti. Charchamaysanmi? Unga ko'tarilib ketamiz. Rolim charchamaysanmi-ku? Yaxshi. Yaxshimisan? Cho'milgani ham kelmadi-ku? Yoz o'tib ketdi. Yoz o'tib ketdi, lekin biz cho'milgani kelmadik haligacha. Novosibir shahridan tashqariga chiqib oldik, tirbandliklar ortda qoldi. İnşallah yani 240 kilometr, 230 kilometr masofada tırmandiklardan xoli bo'lgan yo'lda harakatlanamiz. Boshqaruvda Murolim shogirdimiz. Murolim charchamayapsanmi-ku? Chotki, yaxshi. Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi. Ko'zing tolib ketmadimi? Yo'q. Uyqing kelmayaptimi? Yo'q. Sekinroq-a. Bir ekamiz qo'l to'ri sotib o'tiribman. Murolim, kompyuteringda nima xatoliklar bor? Prinsipimizda tormoz qismida xatolik bor. Prinsip tormoz qismida. Orqa prinsipimizda tormoz ABS sistemasida xatolik bor. 2 kun oldin remont qildirganida foyda bermadi, yana 1 kundan keyin o'sha holatga qaytib qoldi. O'zi aslida prinsipimizda garantiya muddati 2 yil bor edi, 2 yo 3 yil edi. Hali olganimizga mana 6 oy 7 oy bo'lgan bo'lsa, o'sha aybi chiqishni boshladi. Kompaniyaga murojaat qilsak, garantiya berganlar Germaniyaga qaytib ketgan. Biz garantiya bermaganmiz edi. Endi ko'p firmalar hozirgi kundagi iqtisodiy siyosiy holatlar, dunyoda yuz berayotgan voqealar mana ko'p firmalarning ish faoliyatini to'xtatishiga olib kelgan. Shu qatori bizning kompaniyani ham o'shay ishlab chiqarish biz Arabiya ishlab chiqarayotgan kompaniyamiz ham ish faoliyatini to'xtatgan ekan. Bu arabani ishlab chiqarganlar xullas garantiya bergan, lekin o'zlari Germaniyada. Qolganlari u yerda qolgan zavodda qolganlar garantiya beramiz. Dedi. 25 ming rublga ozgina
hozirgi kursimda 400 dollarga ozgindan rasxod qildik. Lekin natija bermadi, bir kun yurdik. Bir kundan keyin yana ABS sistemamiz xatolik. Orqamizda asfalt. Iloji boricha vaqtdan yutib tezroq borishimiz kerak asfalt qatib qolmasligi uchun. U yerda bizni kutib turibdi ishchilar. Yo'l qurilishi bo'lyapti, keyin kichkinagina mahallaning ichiga asfalt yotqizyapti ekan. Borib ko'rsataman yaqindan. Manzilga to'yganimizdan keyin. Birolim g'ildiray aylanyaptimi aka? Aylanyapti. Ora-orada balki o'ylaringa qarab turgan, xo'pmi? O'ngga, chapga qarab turgan. Chunki ko'rinadi-da, g'ildiray aylanyda vaziyat bo'lganligi ham balki orqali ko'rinadi. Orqa g'ildiraylaring yengil mashinaga o'xshab tagingda emas, bilinmaydi. Bug'doylar pishgan, ba'zi joylarda o'rilyapti, endi bu polyaga hali yetib kelmayapti shekilli. Mana bu yerda samosval mana bug'doy yuklab ketgan. Kamaz. Havo shlankamizda nosozlik bor, shlankamiz chiqib ketdi qomatidan. Mashinamiz skorskiy tushmay qoldi. Hozir buni bartaraf etamiz Mirolim shogirdimiz bilan. Mirolim. Ana shlanka chiqib ketdi-ya. Ko'rdingmi? Hop. Qomat ol. Uni ikkinchi razmerli-ya. Qani uni ikkinchi razmer topchi? 10 10 Riyam 10 Riyam 10 12 bo'lmi ekan? 12 Qani 12? 12 yo'q-a? Do'stlar, mashinamizni korobkasiga ketgan havo shlankamizni necha teshilib qo'ygan edi. Xomut bilan qotirgandik, fitting bilan. O'sha joydan yana havo qo'yib yubordi. 12-chi razmerli xomut yo'q edi bizda, faqat 10 razmerli xomut bor edi. Hozir bu yerda magazin bor, magazinga kirib xomut olib chiqamiz. Qotirib yo'lni davom ettiramiz. Ozgina shoshishimiz kerak. Mashinamizda asfalt bor. Asfalt tashiydigan yuklarimizni orasida sal shoshilinch talab etadi, tezroq borishimiz kerak bo'lgan yuklardan. Magazinga boryapmiz hozir. Do'stlar, magazindan chiqdik. 10-chi razmerli fittingimizni 12-chi razmerga almashtirib oldik. Hamda qo'shimcha temirli fitting oldik. Bu temirli fitting plastmassaga nisbatan ancha baquvvat. Shu hozir temirlini qo'yamiz, buni keyinchasini plastmassalisini zapas qilib olib qo'yamiz. Eng yaxshi joyda buzilgan joyimizda bitta hikmati. Magazinni oldiga kelib buzuvdik. Agar sal uzoqroqda buzilganimizda aniq yo'lda qolib ketgan bo'lar edik. Mana eski fittingimiz. O'rniga buni qo'yamiz temir desam. Dalina qanaqa dalina? 6.5 yashil zonaga o'tdimi?
kamchiligimizni bartaraf etdik. Mirolimbek, nima gaplar? Havo davlating qanaqa? 7.5. Farangni yoqding, ha? Yoqib ol. Qara, yo'l ber buroga, mushat bermasdan chiqqini. Bu magazin shahardan 15 km tashqariga chiqqanda keladigan magazin, avtoturargoh. Aynan shuni oldida buzilganimiz bitta Alloh hikmatida. 1 km, 2 km yo orqada buzilganimizda iloji kelishimiz kerak bo'lar edi. Yaxshi. Sikro yurur bir oğlum. Nechaga ketyapsan? 90. Mana sizlarga yangilik. Hech narsa qolmadi.